Apa, mana o'sha avariyaga ham 3 yil bo'ldi. 3 yildan beri kuyovingiz qiynalib ketdi. İşten qaytishlariga issiq ovqat qilib oldilarga qo'yolmasam. Ularni ishga kuzata olmasam. Xopajon. Uyga xizmatkor yollab ko'rdik. Bo'lmadi. Uydagi hamma qimmatbaho narsalarni o'g'irlab ketdi. Kuyovingizga ham rahmim keladi. To'g'ri. Ular ham yaxshi yashashga haqlari bor. Lekin nima qilyaptilar? Oxiri o'zlari taqdirga tan berib menga qaray boshladilar. Nimasini aytasan, Gulnoza? Endi peshonang shu ekanda, Zinam. Mana men ham kelib qarashib turibman-ku. Pochayni bilasan, juda ham injiq. Uning ustiga bolalar juda sho'x. Mana Durbekdan Alloh rozi bo'lsin. Mana seni qanchadan beri chiroyli qarab olib yuribdi. Uni o'rnida boshqa erkak bo'lganda allaqachon ajrashib ketgan bo'lardi. Opa, sizni jahlingiz chiqmasa, bir fikrim bor edi sizga aytganim. Ha-ay, nima qol? Nima fikring bor? O'zi sen doim bir narsalarni o'ylab yurasan. Opajon, xo'p desangiz, kelingizni uylantirib qo'ysak. Nima? Voy. Voy, tovba qildim. Sen ahmoq qiz. Nimalar deyapsan? Odam bilan shunaqa ham hazillashadimi? Opajon, nimaga siz bilan hazillashaman? Chindan gapiryapman. O'zingiz bilasiz. Men xotinligiga yaramay qolganman. Kuyovingiz qiynalib ketdi deyman-da. Ular ham baxtli yashashga haqqi bor, opajon. Ha, shunday deysan-u, sen eringni o'ylab, o'zing qayerga borasan sen? O'zing bilasan, ota-onamiz o'tib ketgan. Akalarimizni yaxshi bilasan, Zinam. Yo'q, men hech qayerga ketmayman. Mana shu yerda hammamiz baxtli yashaymiz. Ha, nimasiga? Turbeyga nega shuncha yildan beri qarayapsizlar? Ularning baxtli yashashi uchun qo'limdan kelganini qilar. Har holda meni oldimda bo'ladilar-ku, to'g'rimi? Hazır. Kim o? Sırbiyeke. Assalamu alaikum. Aleykümselam. Yaxşı geldiniz mi?
Nasıl oldunuzlar? Ha. Senin babanın mı? Yok. Hani? Yaxshimi sen? Yaxshi. Men hozir kiyimlarni almashtirib chiqib, senga shirin qilib ovqat beraman, to'g'rimi? Nima yeysan? Hozir chiqaman. Turbek aka, to'xting. Sizga muhim bir gapim bor edi. O'p, gapir. Eshitaman, jonim. Yana bir marta xotin oling. Tushunmadim. Yana bir marta uylaning. Men roziman. Uni shu uyga olib kelamiz. Birga yashaymiz. Nima deysiz? Gulnoz. Nimalar deyapsan? Qo'ysang-chi bunaqa gaplar. Seni hech kimdan kam joying yo'q. Uning ustiga seni juda ham qattiq sevaman. Bunaqa gaplaringni qo'y. Keyin sendan boshqa ayol bilan yashashda men tasavvur qila olmayman, jonim. Durbek aka. Sizga ham yaxshi bo'ladi. O'zimga ham. Uyda kuni bo'yi zerikib o'tiribman. Menga ham sherik kerak-da. Sizga ishdan kelishingizda issiq ovqatlar qilib qo'yadi. Kirlaringizni yuvadi. Undan tashqari idishlarni ham yuvib qo'yadi. Nima deysiz? Xudo xolasa, keyingi yilga ko'zingni yana operatsiya qildiramiz. Xudo xolasa ko'zlaring ko'rib ketadi. Sen shunaqangi yaxshi narsalar haqida o'ylaysan. Xo'p. Buni ilojisi yo'q. Bilasiz-ku. Ko'zimning nerv tomirlari uzilib, qayta tiklanmaydi. Undan ko'ra o'zimizni, baxtimizni o'ylaylik. Xo'p. Men aytgan gapni o'ylab ko'ring. Maylimi? Yo'q. Bo'lmaydi. Gülnoza. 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 Gulnoz. Turbek. Gulnoz. Turbek. Senga nima bo'ldi? Turbek. Nima bo'ldi? Nega yig'layapsan? Chanqagandim. Choy damlayman deb choy qo'ydim. Ket. Qaynadi. To'kilib ketdi. Bir kun shu choy damlab ketishni esdan chiqarsam, qo'lingni kuydirib olganingni qara. Senga ham qiyin bo'lib ketdi. Hozir qo'lingga maslahat beraman, xo'pmi? Hammasi yaxshi bo'ladi. Bo'ldi, yig'lama.
hozir. Men o'zim senga choy damlab kelaman, xo'pmi? Xo'p. Va keyin qara. Nima olib keldim? Men seni nazorat qilib turish uchun uyga kamera olib keldim, xo'pmi? Endi doim meni nazoratimda bo'lasan. Buni soxati ham bor. Seni doim kuzatib turaman. Men hozir choy damlab kelaman. Xo'p. Bir nozani ham qiynab yubordim. 3 yildan beri bechora ayolim qorong'ulikda. U uyning ichidan chiqmaydi. Qo'ni-qo'shni begonalarga ham qo'shilolmayapti. Eh, avval qanaqa shaddod qiz eding-a? Hozir esa ko'z oldimda so'lib boryapti. Eh, nima qilsam ekan? Balkim o'shaning uchun kecha menga uylaning dedim ekan. Ha, haqiqatdan ham uyda o'zi zerikib qolyapti. Ko'chaga o'zi chiqolmasa, yonida bitta sherik bo'lsa, birga aylanib kelishardi. Birga suhbatlashib o'tirishardi. Men ishdan bo'sholmasam, balkim Gulnozaning gapi to'g'ridir. Alo. Alo, Guli. Kim bu? Men opamman. Voy. Assalomu alaykum, opa, yaxshimisiz? Va alaykum assalom, yaxshimisizlar-ku? Yaxshimiz, opa. Ha, tinchman. Opa. Ho. Qiynalib ketdim. Yana nima bo'ldi? Kecha choy damlayman deb qo'limni kuydirib oldim, opa. Obbo, yomon kuymadimi? Boraymi? Yo'q, opa. Yo'q, hozir yaxshi. Kelishingiz shart emas. Sizni ham ishdan qo'ymay, opa. Qaytgancha, haligi sizga aytgan gapim nima bo'ldi? Qaysi? Kiyovizni uylantirib qo'yish masalasi. Sen jiddiy gapiryapsanmi, Guli? Ha, opa. Jiddiy gapiryapman. Ha, sendan keyin men ham o'ylab ko'rdim. Gaplaring to'g'riga ham o'xshaydi. Lekin sen qizg'onib, rashk qilib qiynalmaysanmi keyin, Guli? Opa, ko'zlarim ko'rmagandan keyin ularni qanday rashk qilaman? Siz biznikiga keling. Bafurja gaplashib olamiz, xo'p? Xo'p, aka, xo'p, boraman. Xo'p, mayli. Xo'p, o'zingizni ehtiyot qiling. Mayli. Gulnoza. Gulnoz. Opa. Shu yerdami? Ha, shu yerdamisan? Keling, opajon. Yaxshimisan sen? Keling. Yaxshi bo'lib qoldingmi? Opa, yaxshimisiz? Gulnoza. Keldingizmi? Aynan. Keling. O'tiring, opa. O'tiring. Yaxshimisan? Opa. Yaxshi keldingizmi? Yaxshi o'tiribsizlarmi? Ha, rahmat. Yangilik bormi? Ha, yangilik bor. Haligi onam rahmatlidi, opasi Shukrona xola bo'lardi-ku. Ha, o'shani nabirasi bor ekan.
turmuş güzelleşip, 8 yıl eri bilen yaşayıp, farzandli bo'lmay ajrashib ketgan ekan. Juda ham yaxshi qiz ekan. Rosa maqtashdi. O'sha qizni gaplashdim xolam bilan. Opa, chiroyli qiz ekanmi? Ha, chiroyli, aqlli, og'ir bosiq qiz ekan. Ismi Oy qiz ekan. Oy qiz. Ularga hammasini tushuntirdim. Tushunishdim. Rozi bo'lishdim ish qilib. Ha. Xolam sizlarningki ehsoniylarda, to'ylarda juda ko'p kelgan ekan. O'shanda Durbekni ko'rib, rosa ham yoqtirgan ekan. Kiyo bola juda yaxshi. Qara, necha yildan beri seningga qarab o'tiribdi. Mana hozir soppa-sop qizlar ham qanchasi ajrashib ota-onasinikida yashashyapti. Seni seningni uyidan bir marta bir janjalni eshitmading. Kiyo bola rosa bizga yoqadi deb xolam Durbekni rosa maqtadi. Ular nabiralarini berishga rozi bo'lishdimi? Ha, rozi bo'lishdi. Hammasi rozi bo'lishdi. Lekin dadasi sal injiroq ekan. Rozi bo'lmay turibdi. Qizchi, qizni o'zi rozimi? Qiz dadasini chizgan chizig'idan chiqmas ekan. Ha, rozi bo'lishadi aka. Mayli opa, yaxshi qilibsiz. Hammasi yaxshilikka bo'lsin. Erim ham baxtli yashashga haqqi bor-ku. To'g'rimi? To'g'ri akajon. Haqqi bor. Lekin ilohim, hammasi yaxshilikka bo'lsin-da. Yaxshilikka bo'ladi, opa. Xudo xohlasa hammasi yaxshi bo'ladi. Aytganing kelsin seni. Hammasi yaxshilikka bo'lsin. Yaxshilikka bo'ladi. Ko'rasiz. İlah. Şart nasıl olsun diyorum. Gün lazım. Rahmat. Bo'lmasa, sizlar yaxshi o'tiringlar. Men ishga ham kech qoldim. Xo'p. Hozir ovqatdan pishadi. Yaxshi etib oling. Xo'p, sen o'zingni unutib qo'ymagin. O'zingizni ehtiyot qiling. Xo'p, mayli. Xo'p. Mayli. Yaxshi o'tiringlar. Yaxshi bo'ling. Gulnozaga yaxshi qarang. Biror narsangiz kelsa qilib beraman. Keyin yana ko'cha-ko'chaga chiqaman deb aytadigan bo'lsa, aylantirib kelgin. Gulnozani senga omonat qilib topshirdim. Yaxshi bo'lib keling. Yaxshi o'tiring. Durbek ham ketdilarmi? Ha, ketdilar. Gulnoz opa? Ha. Ko'zingizga nima bo'lgan? Biz Durbek akam bilan yangi yilni nishonlash uchun tog'ga borardik. O'sha yili ham tog'ga ketayotgandik. Yo'llar quyuq tuman edi. Keyin Durbek akam rosa charchagan edi. 5000 dam olaman deb mashinani yo'l chetiga qo'ydi. Keyin esa orqamizdan katta tezlikda yuk mashinasi kelib bizga urildi. Nima bo'lganligini bilmay qoldik.
Maşinanın tezligi şu derecede kattaydı ki. Yollardaki to'siqni surib bizni esa pastga qulatib yubordi. O'sha kuni bizni hech kim topa olmadi. Ertasi kuni qutqaruv mashinalari kelib bizni qutqarishdi. Mashinani oynaklari siniq, ular esa meni ko'zimga kirib ketgan. Xudoni. Xudoni o'zi rahmdir. Biz sog' qoldik. Durbek akam ikki joydan operatsiya bo'ldi. Mana o'sha kundan beri meni ko'zlarim ko'rmaydi. Mayli, siqilmang. Hali hammasi yaxshi bo'ladi. Bu ham Allohning bir sinovidir. Sinim. So'ragan nayb yo'q. Siz nimaga ajrashgansiz? Biz farzand ko'rmadik. Qaynonam bo'lsa, ajrashinglar, ajrashinglar deb xolijonimga qo'ymadi. Shunday bo'lsa ham ketmasdan yashayverdi. Oxiri bir ayolni olib kelib, o'g'limni shu ayolga uylantirdim. Endi narsalarini yig'ishtir, ket deb uydan haydab yubordi. Shundan keyin ketishga majbur bo'ldim. Xamal, siqilmang. Taqdir ekan-da. Xudo xohlasa, mana shu uyda opa-singil bo'lib yashaymiz. Xudo xohlasa, hammasi yaxshi bo'ladi. Xo'pmi? Albatta. Oy qiz. Neman, Durbek akamman, Gulnoza. Durbek aka. Charchab ketdim. Yaxshi keldingizmi? Rahmat. Xayr. Oy qizdan xabar olsangiz bo'lar ekan. Nimaga tashlayam? Ertalabdan beri uydan chiqqan yo'q. Yana xudo ko'rsatmasin, kasal bo'lib qolmagan bo'lsin. Yo'q. Turing, bir xabar oling. Qo'y sen-chi. Turing, qani. Hozir kelaman. Mayli. Voy qiz. Nega o'zing bu yerda yolg'iz o'tiribsan? Ichlaymi? Turbek aka. Mana turmush qurganimizga ham 5 oydan oshdi. Lekin hali ham menga ko'nglingiz tushgan yo'q. Xotiningizni shunchalik sevar ekansiz, nima qilardingiz menga? Men o'zimni bu uyda bir cho'ridek his qilyapman. Ne kadar mı kız? Sen hala damımızı gelip, kuvanç bak dolup geldin. Bugün o zaman yüzüge anca giden tapasını görüp oldu. Ne kadar mı? Sizin mihriz kendinize itibar ediyor, itibar vermişsiniz. Her gün gün o zaman oraya çıkıp gidersiniz. Ben hem erim olsa, erimin ağrıge boş koyup kurasam değil mi? Ay kız, beni hem doğru düşün. Gülnoza beni 10 yıl yıkadın. Onu özünü yalnız taşla koyamayın. Keç kulun onge kimdir köz kulağı buluş gerek yok. Keç kulunları taşkarıya çıkıs gelirdi, çoğu çıkıs gelirdi. Bizge halak vermedi, onu hafak koyuştuk oğlanayım. Fakat doğru düşün. Hali hammasi o'tib ketadi. Hammasi yaxshi bo'ladi. Xo'p. Undan ko'ra hozir birgalashib hammamiz choy ichamiz, xo'pmi? Tur. Hozir. Qani, ber.
u Gulnozadan qutulmasam bo'lmaydi shekilli. Erim bo'la turib, tullik yashashdan zerikdim men ham. Turbek akamni ko'nglini ham ololmayapman. Shu ko'rdan bo'shamay. Bor mehr muhabbat o'shaniki. Men xizmatkorimanmi bularni? Unga enagalikka olishibdi-da meni. Zerikdim men ham. Ketib yuboray desam, ota-onamni oldiga yana nima deb boraman? Yashay desam qiynalib ketdim. Durbek akam menga juda yoqib qoldi. Lekin unga erkala olmasam, suyib qucholmasam, erim bilan aylangani chiqib, dugonalarimga maqtana olmayman. Biror nima o'ylashim kerak. Ana u ko'rdan qutulishim kerak. Oykos. Oykos. Ha, Nurbek aka. Gulnozani hali ham istamas tushmabdi. Ha, doktorlar kelib qo'rqib ketdi-ku, balki endi tushib qolar. Olmaydi. Uyg'ongandan keyin yonida bo'lgan, xo'pmi? Xo'p, bo'lasiz. Siz ishga ketavering, men o'zim qarayman Gulnozga. Biror narsa bo'lsa telefon qilasiz. Xo'p, bo'ladi. Telefon qilaman. Yaxshi bo'lib. Xo'p, men yaxshi bo'lib ketdim. Uxlashini qara buni. G'ami yo'q, boshida eri parvona. Agar men shunaqa betob bo'laychi, menga kim qararkan? Bu ko'rdan menga foyda yo'q. Erim ham shuni deydi. Shu istima bilan o'lib qolsaydi. Shoshma. Nima dedim? O'lib qolsaydi dedimmi? Ha, o'lib qolsa bo'ladi-ku. Yuqori istimadan til orqaga ketib, nafasi qisilib, o'lib qolganlar bor-ku. Bu ham o'ladi. O'zimga qo'yil. Kallam juda zo'r ishlaydi-da. Shu bahonada buni bir yoqlik qilaman. Olishim kerak. O'zimni qo'lga olishim kerak. Rostdan ham o'ldirib qo'ydim. Qo'lga olishim kerak. Turbek akamga nima deyman? Men o'ldirib qo'ydim. O'zimga kelishim kerak. O'zimni qo'lishim kerak. Turbek akamga nima deyman? Akamga telefon qilishim kerak. Gulnoza opa, ahvol og'irlashib qoldi deyman. Kelgunicha o'lib qolgan bo'ladi. Faqat o'zimga kelib olishim, o'zimni bosib olishim kerak. Telefon qilaman. Alo, Durbek aka? Alo. Gulnoza opa. Nafas olmayaptılar. Nima deyapsan? Nega nafas olmas ekan? Uyg'ondimi o'zi Gulnoz? Uyg'ondi. Uyg'ongandi. Suv ichaman dedi. Oshxonaga suvga chiqib kelsam, nafas olmay qopti. Tez yetib keling. Qo'rqib ketyapman. Xo'p, hozir yetib boraman. Kelgunicha
bilib qolgan bo'ladi. Nima sen o'ldirding? Nimalar deyapsiz? Ay. Menga qara. Shunchalik ham ojizadan foydalanadimi, ha? Menga qara. Sen o'ldirding, qo'rqitaman. Ko'chasi 15-chi. Yo'q. Yo'q. Jonim. Ko'zingni och. Yo'q. Meni qo'rqitma, iltimos. Biror narsa deb gapir, jonim. Gülnaz. Seni qanchalar sevishimni bilsaydin. Seni gaplaringga kirmasligim kerak edi. Seni ustingga xotin olib. Katta xato qildim, Gülnaz. Biror narsa degin, Gülnaz. Gülnaz'ı... Gülnaz! Beni geçir. Xotinimni o'ldirgani uchun.